Kimdir keldi. Nima? Akalari qaytdimi? Yo'q. Ular Amandan ushlab olishdi. Nima? Nima deyapsan? Kimi? Nima bo'lyapti? Dada. Ular ketishdi. Menimcha ular... Dada! Kimligingni bilmayman. Nima kerakligini ham. Agar senga tovon kerak bo'lsa darrov aytaman. Menda pul yo'q. Lekin ogohlantirib qo'yay. Ko'plab g'ayrioddiy qobiliyatlarim bor. Uzoq ishlash orqali shunga erishganman. O'sha qobiliyatlar meni senga o'xshagan ablahlar uchun dahshatga aylantirgan. Agar qizimni qo'yib yuborsang, shu bilan hammasi tugaydi. Seni qidirmayman, ta'qib qilmayman. Agar qo'yib yubormasang, senga so'z beraman. Seni albatta topaman. Keyin topganimdan so'ng seni albatta o'ldiraman. Omad. Bir og'aynim bergan. Albanchada. Tarjimasi nima bo'ladi? Omad. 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 Meni eslolmaysan. Sen bilan 2 kun oldin telefonda gaplashgandim. Axir o'shanda topaman degandim-ku.